Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlarım, men Norvegiyadan Sirajiddin bo'laman. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi dard alamlik bag'ri qonga, zardobga to'shib ketgan aziz qarindoshlarim, hammanglarga ma'lumki, biz Uyg'urlar hozirgi kunlarda zo'r ko'lamlik irqiy qirg'inchilikka duch kelyapmiz. Va bu ichinishli tragediyaga Xitoy kommunistlarining ana tuprog'imiz Sharqiy Turkistonda qurgan jazo lagerlari sabab bo'lyapti. Va yoshirin qurilgan ish a'zoni elish tirik operatsiya omborlari sabab bo'lyapti. Va Sharqiy Turkistondagi Xitoyning zo'r mablag' ajratib soldirgan maxsus Uyg'ur ko'ydirish o'choqlari sabab bo'lyapti. Hammanglarga ma'lum, istiqlol xabar to'rida Xitoy lagerdagi tutqunlarni Xitoy o'lkalariga tarqatishga boshlagan mavzuliq xabarda razil Xitoy kommunistlarining ana tuprog'imiz Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jazo lagerlaridagi chorasiz, gunohsiz xalqimizni xalqarodan va xalqaroliq muxbirlardan yoshirib, Xitoyning ichki o'lkalariga opirib, ismsiz, nomsiz, adressiz g'oyib qilayotganligini bilib turibdimiz. Mushundaq bir paytlarda biz guvohlik berishdan qo'rqib, yoshirinib olsak, biz Uyg'urlar yer sharidan g'oyib bo'lib ketamiz. Hem yo'q bo'lib ketishga guvohlik bermagan qarindoshlarimiz bu g'oyib bo'lib ketishimizga to'kib qo'shgan bo'lamiz. Ya'ni men har qaysi davlatlardagi hayot mamatlik imzo to'plash faoliyatlariga butun dunyodagi aziz qarindoshlarimning aktif ovoz qo'shishini orzu qilaman. Aziz qarindoshlarim, men ekran oldida shundoq guvohlik beramanki, shu Sharqiy Turkistondagi Xitoyning qurgan, ishplas Xitoy kommunistlarining qurgan jazo lagerlarida mana mening opam Arzugul Aziz 65 yosh. 65 yosh. Hozirgacha 2017-yil akirib ketgan. Hozirgacha shu ishplas Xitoyning irqiy qirg'inchilik lagerida yetyapti. O'likmi, hayotmi, buni men bilmayman. Baxtiyor Niyoz 56 yosh. Hozir Xitoyning jazo lagerida yetyapti. Bir yildan ishib ketdi, 2017-yil akirib ketgan. Bu Baxtiyor akam kim desanglar, Sharqiy Turkistonning atoqliq ovoz artisti va kino rejissyori. Gulbar Abdurahmon 53 yosh. Sharqiy Turkistonning atoqliq ovoz artisti va kino artisti. 2017-yili 9-oyda olib kirib ketgan peti jazo lageriga hozirgacha izderki yo'q. Abdusami Ubul Qashqar Marolbeshi To'mishiq shahridan 3-sentabr rak kasalligiga giriftor bo'lib qazo qildi degan sababli ulikini achiqib urutqanlarga tashlab beribdi oiladegilarga. Bu Sharqiy Turkistonning atoqliq ovoz artisti ham kino artisti. Tijoratchi qarindoshlarimizdan Tursunjon Siyit, tijoratchi Tursunjon Siyit Sharqiy Turkistonning Yakan shahridan 2017-yili 5-oyda Xitoyning Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlariga olib kirib ketgan peti hozirgacha o'likmi, tirikmi izderki yo'q. Ya'ni Tursunjon qarindishimdan Mijit, Yusufjon qatorliq og'illarmi Sharqiy Turkistonning jazo lagerlariga olib kirib ketgan peti hozirgacha izderki yo'q. Tijoratchi Obul Qosim yurti Qashqardan 2017-yil 5-oyda Xitoyning irqiy qirg'inchilik lageriga olib kirib ketgan peti hozirgacha izderki yo'q. 4 bolasi bilan ayoli sarson sargardonlikda yuribdi. Sanavar Abdurashid G'uljidan, Sharqiy Turkistonning G'ulji shahridan
2017-yili 4-ayda Xitayning irqiy qirg'inchilik lageriga olib kirib ketgan piti hozirgacha o'likmi, tirikmi izderaksiz. 41 yosh. Ya'ni sanavar qarindishimning tuqqanlaridan bo'lgan Abdurahmon Ablat 17 yosh 2017-yili 4-ayda olib kirib ketgan piti izderaksiz, g'oyib. Dadisi Ablat sebepsiz Xitayning turmusida sebepsiz kesilib ketgan. U yoqdan video chiqdi deb. Amina Abdurahmon 42 yosh. Sharq Turkistonning Urumchi shahri Tangirtog' rayoni Sho'rbuloq ko'chasida o'ltirdi bu qarindishim. Mana Amina Abdurahmon 42 yosh. Aziz qarindoshlarim, Sharqiy Turkistonda mening birla apam dadam yo'q. 35 million apam dadam bor. 35 million adam singlim bor. 35 million akam inim bor. 35 million tuqqanlarim, og'illarim, qarindoshlarim bor. Rezil Xitoy kommunistlari, ushoq chidamas Xitoy kommunistlari, sen bularni qirib tugatanmaysan. Sen bularning hisobini bütün xalqaroga bersan. Anlab qo'y. Bizga bersan. Yani bularning hisobini menga bersan. Mushu yer sharida eng oxirgi bir Uyg'ur qolsaqmi? Sana Sharqiy Turkistonni hergiz berib etmaymiz. Sharqiy Turkistonning mirosxo'ri mana biz Uyg'urlar. Bütün dünyadagi aziz Uyg'ur qarindoshlarim, biz yaqinda zo'r qirg'inchilikka duch kelamiz. Hammanglar uşuңlarni yig'inglar, aqlinglarni ishiltinglar, ittifoqlashinglar. Aziz qarindoshlarim, bizga ittifoqlik kerak. Biz endi bütün sap bo'yicha olg'a degan yerga keldik.